Assalomu alaykum azizlar. Ayol nuqul yeriga hazillashar ekanda, sababi eri to'r deya olmas ekan. 1 2 3 5 6 7 8 deb ketaverar ekan. Hattoki 10 dan keyin keladigan bo'lsa ham 15 16 17 18 25 26 27 28 5 36 37 8. Hech to'r deya olmas ekan. Bilmayman shu xotini to'r desa kular ekanmi? Nechta bolamiz bor? 2ta. Siz bilan men bilan nechta bo'ldi? Ko'p bo'ldik. Xotini jo'rtaga o'chakishib ko'chaga chiqib ketsa ham 4 kilo go'sht olib keling. 4 kilo piyoz olib keling, 4 kilo guruch olib keling. Alanga bo'lsin. Mehmon kelib qoldi, 4 ta non olib keling debdi. Sho'rlik erkak ham novoy yoniga kelib 6 ta non ber, 2 tasi o'zingga debdi. Bir bola tug'ilibdi, qo'llari musht ekan. Doktorlar hayron bo'libdi, namuncha bu jahldor. Ochib qaraymizmi debdi ikkinchi. Hayyo debdi. Doktor ham qo'ysangiz chin, ota-onasini qo'liga qaraganimiz yetmagandek, bolasini ham qo'liga qaraymizmi? Olib ketaversin, sog'lom tug'ildi. Uyga olib kelib qarasa, ota, chaqaloqni qo'li mushti-mushti, boksyor bo'lasiz. Boksyor, bulamuncha musht qildingmi, naq qilib turibsan o'g'lim? Men seni dunyoga keltirib boqaman deganimga jahl qilyapsan. Och qo'lingni. Qo'lini otsa chaqaloqni kaftida tilla uzik turganim. Xotin! Xotin! Berib turingman, ko'rsatishga qulay bo'lsin. Uzigingizni berib turing. Qaytib beraman. Ular joyda man. Qaytib beraman opa. Rahmat. Xalq ishonish uchun. Xotin! Homilador vaqtingda uzigingni yutib yuboruvdingmi? Bolang topib olib tushibdi. Sen xotini bunda qarab. Bu uzuk meniki emas debdi. Kimniki? Bilmayman, kimniki? Bilmasam, kimniki bu uzuk? Birovning haqqi kerak emas. Kimniki? Kimniki? Sen chaqaloq ko'zini ochib, doktor aka debdi. Bolalarimizga yaxshi tarbiya berishimiz kerak. Birovning haqqini Xudo xohlasa, o'g'illar kuyov, qizlar kelin bo'lganda mana biz Bunyodbek bilan borib xizmatda bo'laylik. Rahmat. Bunyodbek Saida. Nillarda sen mazolim.